Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video lavhamizda o't qopida tosh bo'lganda qanday malhamlardan foydalanishni bilib olasiz. Albatta, tabiiy va foydali bo'lgan malhamlar o't qopida safroni ham o'z joyiga keltiradi. Demak, o't pufagida endi yuzaga kelgan mayda toshchalarni yo'qotish uchun uzoq vaqtgacha qizil lavlagi damlamasini ichib yurish kerak. Yana xalq tabobatida yetilib pishgan jo'xori pobugining quritilganini qaynatib, choy o'rnida ichish ham bu muammodan forig' etadi. Buning uchun 2-4 qoshiq pobug 1,5 stakan qaynoq suvda 1,5 soat miltillatib qaynatiladi. Keyin dokada suziladi. 3-4 soatda bir marta 2 osh qoshiqdan ichiladi. Muolajani o'zingiz istaganingizcha, ko'nglingiz ko'targanicha davom ettirishingiz mumkin. Makka jo'xori popugi o't pufagidagi barcha kasalliklarga davo desak mubolag'a bo'lmaydi. Shuningdek, kashnich va uning ildizini qaynatib ichish ham o'tni yaxshi haydaydi va o't pufagidagi toshni tushirishga yordam beradi. Azizlar, agar o't pufagingizda muammo bo'lsa, albatta ushbu malhamlardan birortasini qo'llab ko'ring. Hech qanday zarar emas. Inshaalloh sizga foyda qiladi. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Xayron o'z kanali faqat siz uchun.